akam bilan birga ro'zg'or qilamiz men yarmini qilsam akam qolgan yarmini qiladi alhamdulillah men halol ishlashga haromdan uzoq bo'lishga harakat qilaman akam kompyuter xonadan daromad qiladi kompyuter xonasida ichkiliklar bemalol ichiladi lekin o'zi ichkilik sotmaydi men ko'p o'ylanaman ro'zg'orni alohida ajratishim kerakmikan deb bismillah vassalotu asalam agarda bu kabi bo'layotgan bo'lsa yaxshisi ro'zg'orni alohida qilganingiz yaxshi chunki u ichkilik ichilinadigan joy bo'lgandan keyin o'shanga bog'liqlik joyi bo'ladi uni e, lekin uni harom deb aytish juda qiyin narsa uni topib kelgan narsasi harom ro'zg'aga harom aralashyapti deyish de qiyin narsa lekin e, bu narsa akangizni haloldan topishiga ham sababchi bo'ladi agar shu narsada boshqa bir halol kasb qilmasangiz bu narsa ro'zg'orimiz mana shu aralashib ketyapti de, desangiz akaga balkim ta'sir qilib turib turib e, bu narsa o'sha halol bir kasb qilishi bir shubhasi yo'q bo'lgan kasbni qilishiga bu sababchi bo'lib qolishi ham ajab emas vallohu alam